سروره وسرى إلينا بالبشائر نوره. الروح يا شهر البهاء تنفست، أهلا بمن سر الحياة حضوره. كنا نراك. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. لا زال Yaxshilik hanuz davom etmoqda. O'zbek birodarlarimiz qilayotgan saxovatli ehsonlari azo ahli uchun to'xtovsiz yetib kelmoqda. Biz ham Allohning izni bilan o'zbek birodarlarimiz tomonidan yuborilgan zakot mablag'larini azo markazida ko'chirilgan chodirlarda yashayotgan oilalarga tarqatishda davom etmoqdamiz. Alloh sizlarni barakali qilsin, ey o'zbek birodarlarimiz. Alloh darajangizni ko'tarsin. Alloh dardga mubtalo bo'lgan bemorlaringizga shifo bersin. Farzandlaringizni va oilalaringizni isloh qilsin. Bizga yordam berganingizdek, Alloh ham sizlarning ishlaringizga yordam bersin. Allohga hamdlar bo'lsin. وهنا كتاب الله يروي أنفسا تاقت لغيث في الضلوع مروره. شهر الصيام قد ابتجنا فرحة.